Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Umid etgan jumhur va saat bilan o'tgan do'stlar bilan bir şöyle Nemezek qaryasında va Shibirg'anda. Ofarin Javud Pahlavon Shibirg'anda do'stlar, mana va So'rob Pahlavon. Lay pichoq berdi demaydi bolalar. Mashalloh, birodarona. Akamoy maydon xabardorlik qilinglar polvonlardan. Ikkilamchini albatta Boyqaro polvon ko'tardi. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat. Bo'lmasa mana joizasi beriladi. Tabrik bo'lsin, bismillah polvon. Bismillah polvonga 5000 nafar ichida jo'ra topilmabdi, Xudodod. Bismillah polvon, tabrik bo'lsin, bismillah polvon. Bismillah polvon mana yo'q hayotda. Tabrik bo'lsin, Boyqaro polvon. Hikmat polvonga Nosir polvon viloyati Saraful jo'ra bo'ldi. Tayyor bo'lsam kellar polvonlarni bir maydon go'rash bo'lsin. O'tiringlar go'daklar, o'tiring, beri bar etmang. O'tiring. 1000 afg'oni bir chapani bor ekan. Albatta Ali. Kurashni ko'tardi, ko'rsat. Yashay bismillah tarafdan 50 dollar baxshi keldi, yashay bismillah polvon. Nodirjon, Nodirboyni to'yi 10 tiydan sar bo'ldi, nomi Xudo chirog'on bo'ldi, chirog'on, jashn bo'ldi, jashn. Bundan ziyod Nodirboy, Nodirboy. Yashay Nodirboy. Albatta Sadr polvon bilan Ajmal polvon jo'ra bo'ldi. Xudonazar polvon bilan Sherazam polvon jo'ra bo'ldi. Barg'isi qancha bu ajag'imanday bu polvon. 1000 afg'onisi bor ekan albatta. Ofarin, bu kecha ertagacha topilmaydi. Nomi Xudo. Tilla pahlavon, Toyir polvonni aziz qahramon o'g'illar. Maydonni berib orqamaydi. Bu serki polvon. Odamoy bemasul maydoni berib baratmanlar. O'tiringlar, maydondan chiqinglar. Vayja, bir go'shadan olaman, e'tiroz alayhi polvonlar. Mana endi bir necha qadrdonlik odam shak-shak shovqinlatmanglar. Javid polvon joni muqobisida g'olib bo'lib, mana barg'isini yetishdi. Yasha Javid polvon, Javid polvon shoyi iftixor qavmlar. Baranday maydon bo'ldi, Jovud polvon. Yashay Jovud polvon, baranday maydon Jovud polvon. Muborak bo'lsin Javid polvon. Javid polvon qahramon. Beshak. Aylan bochim. Jovud polvon. Jovud polvon. Assalomu alaykum. Said Komil polvon to'g'ri va yo bandi bag'al taboqni ko'tardi. Talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat, bo'lmasa borg'isi bermadi. Şu ostimdan ko'ra sariq ostim yo'q. Bu yerdan iloni qo'yishadi. Muborak Shakamil polvon. Sadr sanki. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Xush keldingizlar do'stlar. Mana bilmanman. Va alaykum assalom. Xush kelding Gulnor Abdurahimov, xush kelding Nuriddin. Xush keldingiz. Mana endi bir necha qomlar qadrdonlik edib, qadrmanlik yo'llan Muhibbullajon va Nebi og'aning aziz avlodining to'yida qadrmanlik yo'llan do'stlar adiylar bo'lmali. Hoji sahib Hashim dayı tarafdan 4 saniq to'n 1000 afg'on qadrmanlik, bir tashakkur Hoji Hashim dayı o'g'limizning to'yida qaysin. Aziz Cho'pon og'a tarafdan bir chapan 500 afg'on qadrmanlik, bir tashakkur Aziz Cho'pon og'a o'g'limizning to'yidan qaysin. Halil Palvon tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlik, bir tashakkur Usta Halil Palvon o'g'limizning to'yidan qaysin. Chak-chak shovqin etmang palvonlar maydondan. Jamla Javod palvon. Elbette Muhibbullajonning dayisi Penjimuradi Shoyi tarafdan 100 dollar amerikaiy 3 soat chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Penjimuradi Shoyi sizdan o'g'lingizni to'yida qaysin. Haji Ag'a Muhammad Pahlavon Muavin Federasyoni kurashi viloyati Jawzjon tarafdan 2000 afg'oniy bir chapan qadrmanlikdir. Bir tashakkur Haji Ag'a Muhammad Pahlavon dayi. G'ulom Haydar Shoyi bir hozir bo'ladi. Laba endi paxta bo'ldi. Va Gulnabiy Atayi tarafdan 100 dollari amerikaiy va bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Gulnabiy og'a sizdan. Xayr Muhammad Atayi tarafdan 2000 afg'oniy bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Xayr Muhammad Atayi, bir postin ekan Xayr Muhammad Atayi tarafdan 2000 afg'oni bilan. Va hamchidan Ismoil Qariyadar Shoyi tarafdan 2000 afg'oniy bir postin qadrmanlikdir. Tashakkur Qariyadar og'a sizdan o'g'lingizni to'yida qaysin. Zayrboy og'a Bayat tarafdan 2000 afg'oniy 4 chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Zayrboy og'a, hamisha qo'lning to'yida shuni belingiz bog'li, hamisha serbilan bo'ling, o'g'lingizni to'yida qaysin. Muhammad Sidiq Bayat tarafdan 1000 afg'oniy bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Muhammad Sidiq Bayat sizdan o'g'lingizni to'yida qaysin. Sayfullah Bayat tarafdan 2000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Sayfullah Bayat, o'g'lingizni to'yidan qaysin. Jumadurdi og'a tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Jumadurdi og'a sizdan o'g'lingizni to'yidan qaysin. Va hamchidan Haji Sahib Shahobiddin Bayat tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Haji Sahib Shahobiddin, o'g'lingizni to'yidan qaysin. Saranval Lutfullah Bayat tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Saranval Lutfullah Bayat. Va hamchidan Haji Sahib Abdurahim Bayat tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Haji Sahib Layiqbay, o'g'lingizni to'yidan qaysin. Va hamchidan Haji Sahib Zayniddinbay Bayat tarafdan ham 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Haji Zayn og'a, o'g'lingizni to'yidan qaysin. Va hamchidan Mavlavi Sahib Abdullah Rashidi Muallima Mesjidi Atayi tarafdan ham 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Mavlavi Sahib Abdullah, sizga o'g'lingizni to'yidan qaysin inshaalloh. Giyovoy deyman. Men o'g'lim bir aytib qo'ying. Albatta hurmatli mehmonimiz Alhaj Mahmud Xo'jayinboy tarafdan ham 2000 afg'oni bir postin qadrmanlikdir. Ulusvali Qo'shtepali mehmon og'amizdan. Va hamchidan tashrif keltirganlardan umuman familiya Atayi va Shoyi tarafdan xush keldik aytyapmiz. Alhaj Mahmud Xo'jayin og'a, xush kelibsiz. Xon Mahmad Raisning o'g'li Murtazo Bayat tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Murtazo Bayat, to'ylaringizdan qaysin. G'ulom Haydar Shoyi sizin uchun hozir bo'ling. O'ltirib ol, ey, o'ltirib ol. Odamlar va polvonlar. Maydon ketdi, maydon yoziq. Maşallah Avval Mehmet ağa, İsmail Qaryadar, Zahir ağa, umuman yaşlılar, Hacı Sahib Zeyniddin ağamız, hemmeleriz qavmiga iftixori va barakadisizlar. Hemisha to'ylari shundan gul gulzaranib yashanglar. Elbette Allah Murat Baba tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Allah Murat Baba, o'qtiqlaringizni to'ydan qo'ysin. Xalifa Muhiy tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Xalifa Muhiy, o'g'lingizni to'ydan qo'ysin. Albatta, mahfilimizning bu bo'limida men yana bir bor ба намояндагӣ аз аҳолии to'yxona фамилия Shayi va Tayi, umuman qavmi bayat tarafdan bu gecaki mahfilimize teşrif getiren merhum Ashur Pahlavonning o'g'li Haji Said Muhammad va Nurgellaji, bularning qadamlarini hasanat va xayr vaqtda xush keldingiz. Xush keldinglar, Haji Muhammad og'a va Haji Nurgeldi og'a. Abdulxoliq Bayat tarafdan ham 500 afg'oniy bir chapan. Haji Rahim og'aning o'g'li Abdulxoliq Bayat tarafdan 500 afg'oniy bir chapan qadrnamiga tashakkur. Sarvar polvon barandai maydon yashashligimizda shundan ziyoda birodar. Yashay Sarvar polvon. Toyir Palvon, rais federatsioni Ko'rash viloyati Javzjoni o'g'li Tilla Palvon maydonda kurash o'tgan. Xudovand obro' bersin, bizlar duogo'ya. Chunki otasi bizlarga iftixor, palvonlarni bizni tashviq etib o'tiradi. Rahmon Pahlavon tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keldi. Tashakkur, Rahmon Pahlavon. Albatta, Jamshid Bayat Hayot tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keldi. Tashakkur, Jamshid Bayat Hayot, o'g'ling to'ydan qaysini deysiz? Ey kobralar, o'ldiringlar, o'ldiringlar mardimni. Taqala qilaylik, o'lsin deydi. Avval para qilmaydi. Maşallah. Gulnabi ag'i Atayi tapanimiz to'ya gitsin. Muhibullajonim to'yi gul zar bo'ldi maşallah. 20 qancha nafar bor? Ko'rishmanlar yo'q, ko'p nafar. Lekin nima diyorman-da, eshak. Nima Yaşasın Asibullajon Bayat. Abdulhalil dayı Bayatning o'g'li tarafdan mana bizlarga bir to'fa baxshishi yetishdi. Sog' bo'lgin. Yashang ey yashil og'alar. Qattiroq gapir. Yangi mayda men bariman bildi Zoir og'am, Qaralar bobom, Nurmamad og'am, Haji Zayd og'am. Akam maydonlar, avvalam sizlar e'lon qildik, xohish bo'ldi. Berbar qilmanglar, uzoqroq o'tirtinglar. Har akam maydonni polvoni maydonga kurash qiladi, polvonlar xabardorlik qilsin. Kamramanglar va filmbardorlar, sizlardan ham xohish, uzoqroq to'xtanglar. Mamad Rasul og'a tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Mamad Rasul og'a g'ulozim tog'dan qaysin. Rahmon Pahlavon tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Rahmon Pahlavon to'ylarimizdan qaysin. Yar Muhammad Atayi tarafdan Muhibullajonim kakasi va og'asi tarafdan ham 3000 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Yar Muhammad Atayi. Muhi birodar Xalifa Muhi tarafdan ham 500 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Abdulxoliq Bayat Haji Rahim og'aning o'g'li tarafdan ham 500 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Abdulxoliq Bayat. Allamurod bova Xalil Diyaning otasi tarafdan ham 500 afg'oni bir chapan qadr malga tashakkur Allamurod bova. Albatta marhum Do'st Muhammad og'a Atoyining o'g'illari tarafdan 100 dollar amerikaiy va 5 tona chapani postin qadr ma'lum keltirib tashakkur marhum Do'st Muhammad og'a Atoyining nuri chashmlari hammalaringizdan o'g'illaringizning to'yidan qaytsin. Yazmurod Mistari tarafdan 500 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keltirib tashakkur Yazmurod Mistari o'g'ling to'yidan qaytsin. Haji Said Naimbay Bayat Xolid Burush tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keltirib tashakkur Haji Naimbay Bayat og'a o'g'lingizni to'yidan qaytsin. قبل بگردی شبه که باید. ای ای Jamshid Bayat tarafdan ham 2000 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keltirib tashakkur Jamshidning to'yidan qaytsin o'g'ling. Choychi, suvchilar, yoshlara choy akeling. Qirmiziyning bo'laklari sizlardan xohish. Yoshlara choy akeling. Hacı Qariya tamamining o'g'li Ne'matullajon tarafdan ham 500 afg'on bir chopon qadrlangan. Tashakkur. Ne'matullajon to'g'ridan qaysin. Rustam polvonni otasi Hoshimboy Ilog'am nereye ketdingiz ko'zimga ko'rinmaysiz bormi? Hoshimboy Ilog'am, Hoshim Ilog'am. Maşallah. Hani gulna buyog'i atayim ko'rilaniyor. Nomi Xudo tapanimiz to'yagisin jashindan ziyod bo'ldi. G'ulom Haydar Shoyi og'amiz albatta har daqiqa Pinji Murod Shoyi og'amiz, Sarvar og'a Shoyi og'amiz bilan irtibotda. Ular ham yeganning to'yini tez yurakdan muboraklabdir. Ertagacha polvonlar sizlarga inshaalloh qabul qo'yilmalar. Hammasi dog'lar, birodarona kurashida beringlar. Albatta qariyamizning yoshilisi muhtaram Vali Muhammad og'amiz tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadr ma'lum keltir. Tashakkur Vali Muhammad og'am. O'g'illarimizni vaqtlarimizning to'yidan qaysin. Tashakkur etamiz Gulnabiyog'i Atayi to'yxonadan. Mana bizlarcha ta'mir qarab qoldi. Amir Sahib Viloyatxon, xush omading. Assalomu alaykum do'stlar, xush keldinglar. Hakam maydonda ichdan uzoqroq ketinglar, polvonlar damlamanglar. Maydon yo'sin. Hakamoy maydon ayta oyog'idan tutib berayotganday qilmanglar deydi. Go'rashni zo'ri bilan yiqsin polvonlar. Sizlar gardanbasta bo'lmanglar hakamoy. Yashallah o'rmijanisha, o'lma. Do'stlar, shalom. Albatta muhtaram Assalomu alaykum. Haji Muhammad og'amiz marhum Ashur pahlavonning o'g'li tarafdan 2000 afg'oniy 2 chapon qadrman yetdir. Tashakkur marhum Ashur pahlavon o'g'li Haji Muhammad og'a sizdan o'g'illaringizning va inilaringizning to'yidan qaysin. Albatta mana Bolalar Ahmadin Muboriz aka bitta tarafdan 1000 afg'on bir chapon qadrman keldi. Tashakkur Ramazon og'a o'g'lingizni to'yidan qaysin. Don. Ha, turib men gap bering. Nima? Adniki yo'q, Ana kamera mamra yo'qmi? Faysala yetishinglar akamoy maydon janjal bo'lmasin. Janjal qilmanglar akam maydonlar. Yana mana shu gap bo'lyapti. Kurashni o'zlaringiz qarab qilasizlar akamoy maydon sizlardan xohish. Janjal qilmanglar birodarlar. Ey polvonlar. Bu nima bo'lyapti bu? O'ldiringlar birodarlar. Farid polvon. O'ldiringlar birodarlar, janjal qilmanglar. Kumandan صاحب جهانگیر متوجه باشید همین نظم وافل برهم زده نشه. مسئولین امنیتی جهانگیر کماندان مسئولیت همین توی به گردن شماست. شما میره خودداری کنید برادر عزیز، جنجال نشه. یک توی با آسانی جور نمیشه برادر. O'ldirlar birodarlar. Ertangacha kurash bor. Pishilganlar, o'ldirlar. Ey birodar, polvon oson gap emaski. Hammalari shikorni tajribasi bor. Kurashni ko'rib o'tgan, qilib o'tyaptilar, polvon bo'lib keladinglar. Bu nima holatdir bu? O'zlaringga mardimni kuldirmanglar. Birodarlar kurash qilaylik, ertaga bersizlar aytiladi. Azmaz ko'p janjal qilsizlar, shu hisobda xohish qiladiki, akamoy maydonda xohish qilib, bejanjal kurash bo'lsin. Janjal bo'lsa kurash bo'ladi. Ama sharm qilinglar. Mashallah hammalaring bir Rasida bo'lsa, o javonlar. Qara, qara. Qo'li say bo'ldi, polvon maydonga chiqarlar. Say bo'ldi, say bo'ldi. Aziz akalar, maydon o'zlaring paysalga yetishinglar. Sonra borg'a mustahiq bo'lgan bo'lsa bir-birlarini paysalga yetishib, to'yga qarab qilmanglar, xohish tilalar. Bir paysalga yetishib so'ra borg'a olib bo'linglar. Borg'a ertagacha xizmatlaringizga. Ammo sizlar paysalga yetishinglar, sizlardan xohish. Aziz hurmatli akamoy maydon polvonlar, mana viloyati sarxildan hamkorlar, do'stlar, birodarlar, pahlavonlar kelgan, sizlarning mahfillaringga ishtirok qilgan, albatta sizlarning sadolaringga kelgan mehmonchilar, birodarlarga kurash qilinglar. O'ltirlang o'g'illar, bishirin. Agar janjal qilsalar kurashni bas qilamiz deb o'sha aytadi. Bir payomi tabrikiy xos Kishori Amerikadan albatta aziz ilog'imiz Ibrohimjon Shoyi tarafdan Ibrohim Shoyi Muhibullajonning arusi to'yini otajon Gulnabiboy atoyi va o'zini familiya ilog'alariga muboraklarga tashakkur Ibrohimjon Shoyidan. O'ldiringlar ilog'alar, ishiring bag'ro, o'tiringlar. Qaysi davon? Bardingmi? Ishiring bag'ro. O'ldiringlar. Bismillah polvon. O'ldiringlar deyishni go'rash bo'lsin. Ayo, janjal qilsalar to'yni xarob qilmanglar, xohishi birodarona. Xo'sh. Bir paysalga yetishinglar, akamoy maydon janjal bo'lmasin. Sizlardan xohish. Avval bir hafta atman 4-5 kecha kurash bo'ladi. Mana shu o'z janjallaringiz bois bo'ldi kishi kurash mayda-mayda paysala bo'lyapti. Qilmanglar, zomat tartasizlar, o'zlaringizga yuraklaringiz kuysin. Polvonlaringizga yuraklaringiz kuysin. Oson gap emas polvonlik, xohish sizlardan, hammalaringdan bir taylan emas. Birodarona musobaqani davom beringlar. Bemashg'ulotlarni o'ltirmaydi. Mana yerda taboq bilan kurash bo'ladi. Marhum Oshir polvonning o'g'li Muhammad Aziz tarafdan bir-birining afg'onisi bor ekan. Hakim ag'a tarafdan bir ming afg'oni bir chapan qadrdanligi bir tashakkur Hakim ag'a o'g'lingizni to'yidan qaysi. Mana Rustam polvonni bayon ko'tardi. O'g'lingizni to'yidan qaysin Muhammad Aziz ag'a. Hamisha bu qavm xizmatida bog'liq qilgan. Xudonazar polvonni muqobil olib keldilar jo'rasini. Xudonazarni jo'rasini. Bismillah polvon aka, bu kurash bo'lsin. Birodarona kurashni davom beringlar, xarob bo'lmasin. Pahlavonlar aziz, akamoy maydon. Jo'ra bugun polvonlarni olib keldi maydonga. Kurash bo'lsin. Bir jihon minnatdorlik bildiriyoruz Muhammad Hoji og'amiz tarafdan. Mana bizlar ham bir tashviq qilgan uchun tashakkur Muhammad Hoji og'a. Xudonazar polvonni jo'rasi. Qudus polvonga Juma polvonni sari pul. Taboq qo'yib jo'ra qiling, taboq qo'yib ekan, sara jo'ra qilingmiz. Akam maydon aka. Qudus polvondan Aka, tez so'ngami? Ha, olib keling. Qudus polvon bilan Juma polvon jo'ra ekan, maydonga olib keling. Maktub bermaysiz so'ngmi? Abdulakim Hayot esangilar, Abdulakim Hayot. Abdulakim Hayot. Albatta, bir payomi tabrikiy xos muhtaram Alhoji Namrat Shoyi og'amiz tarafdan Muhibullajonning arasa to'yini tez yurakdan uzv familini va otajonisi, og'ajonlarni hammasini muboraklabdir. Tashakkur Alhoji Namrat og'a taraf sizdan. Va hamchidan Ibrohimjon Shoyi, Haji Muhammadjon Shoyi Muhibullajon atayining to'yini tez yurakdan muboraklabdir. Tashakkur sizlardan hammalaringizdan, musofirlar. Albatta, Muhibullajonning kaka bachalari va do'g'on o'g'lonlari Kishvar Dubaydan Jon Muhammadjon Atayi va Xon Muhammadjon Atayi Muhibullajonning arasi to'yini tuz suratdan kakasi Gulnabiy Atayi, Muhibullajonning otasi va hamma uzun familiyani muboraklabdir. Tashakkur Jon Muhammad Atayi va Xon Muhammad Atayidan. Qani Qudus polvon bilan Juma polvon, Rustam polvon ele qora suhbat qilib qorisi bor. Iloyim, Xudo obro'y bersin. Bir tanga izofaro Rustam polvon sana. Albatta, bir payom tabriki xos az janibi Mavlaviy Turdimurod tarafdan Muhibullajonning arasi to'yini uzun familiya tez suratdan muboraklabdir. Tashakkur. Shibirg'anda do'stlar, Shibirg'anda. Shibirg'anda do'stlar bir Yasha yo'llanma Rustam kerak. polvon. Qo'ymanlar chiqdi. Rustam polvon qahramon, iftixori qavmi bayon. Albatta, Barg'isoz marhum Ashur pahlavoni o'g'li Muhammad Aja og'amiz tarafdan berildi. Tashakkur Muhammad Aja og'a sizdan. Yasha Rustam polvon. Ey gullaring bilan alayin. Atingkidan, ey aja shunday. Albatta, Abdulsamad Jo'shqin tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrdonlik kelibdir. Tashakkur Abdulsamad Jo'shqin og'a sizdan, o'g'lingizni to'yida qaysin. Ustoz Zulfiqor Baboy Gulnabiy Atayi tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrdonlik kelibdir. Tashakkur Ustoz Zulfiqor og'a, Gulnabiy Atayining doisi sizdan ham. Axtar Qaryalar tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrdonlik kelibdir. Tashakkur Axtar Qaryalar og'a. Mehrullo Bayat og'amiz tarafdan ham 1000 afg'oni bir chapan qadrdonlik kelibdir. Tashakkur Mehrullo Bayat og'a sizdan ham. Yasha, muborak bo'lsin Rustam polvonning qahramonligi atasa Joshimboya. Beren noningiz halol bo'lsin o'g'limizlar. Mustafa Falavon bugunni ko'targan ekan. Yana qo'ygan ikki taboqni bir ikkilamchisida. Talaba bo'lsang bu yili ko'rsat. Mustafa Falavonga talabon. O'lmasin Muhibullajonim doisi Pinjimurod boy Shoyi, G'ulom Haydar Shoyi, G'ulom Sarvar Shoyi va G'ulom Saxiy Shoyi, Ismoil Qaravar Shoyi. Hammalaringizdan tashakkur, yeganlaringizning to'yini bilib o'zaradir. Otini so'rang. Mustafa polvonga Parviz polvon jo'ra bo'ldi. Albatta, Hajistonboy Bayat tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadrmanlikdir. Tashakkur Hajistonboy Bayat yashilimiz, yashil og'amizdan. Alaykum salom. Xush keldingiz do'stlar, hammalangiz. Do'stlar, Shibirg'anda do'stlar bir devorlarim namaslarda qo'yman laypa chiqdi. Uchun chiqdik mana. Laypa chiqdik, qo'ymadilar laypa chiqmadi. Rustam pahlavon Janubiy qabrisida g'olib bo'lib, chapanini Alhaj Qori sahib Shukuri Qo'shto'paya tayinlab mustahiq joiza tanildi. Xudoyoriz. Baxayr bo'lmay ketganlar. Mana 500 afg'oni yana taboq qo'yiladi. Rizo Palavon ko'tardi. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat. Aziz Palavon ko'tardi 500 afg'oni bir chapan va chorasidan so'rab. Aziz Palavonga Suhbat Palavon jo'ra bo'ldi. Ajdayev. Berbar qilmanglar maydonda birodarlar, o'ltiringlar. O'ltiring Tolib polvon. To'ydan nima chiqmaymiz, polvonsiz. Ey mayda beshini chiqar o'rtadan. Albatta Xudoydan doim mazar tarafdan 1000 afg'oni bir chapan qadr mavli keldi. Tashakkur Xudoydan doim sizdan. O'g'lingizni to'yidan qaytsin. Xoş keldinglar do'stlarim. Akam maydonda sizlar ham bo'laringlar xohish. Mana Janjal qilsanglar kurash polvoni yo'q. Açık qalma, açık qo'yildilar da. Iloy amin. Xudo obro'ni zafaron. Xo'sh. Albatta mana maydonga kurash o'tirgan pahlavon Mustafa polvon ekan. Agar jonibi muqobilasiga g'olib bo'lsa, az tarafi Nurlaq polvon 1000 afg'oni joizasi bor ekan, az tarafi Ustoz Qudratulloh 1000 afg'oni joizasi bor ekan, az tarafi Ustoz Karim 1000 afg'oni joizasi bor ekan, az tarafi Mulla Zikriddin 10,000 afg'oni, 10,000 ekan shular albatta, 10,000 afg'oni joizasi bor ekan. Az tarafi Mulla Zikriddin 5,000 afg'oni joizasi bor ekan. Az tarafi Samiulloh ham Eronga ekan albatta Samiullohjon, bundan 5,000 afg'oni joizasi bor ekan. Mustafa polvon joni muqobiliga g'olib bo'lsang, Nurulloh polvon tarafdan, Nurulloh polvon tarafdan 10,000, Ustoz Qudratullohdan 10,000, Ustoz Karimdan 10,000, Nukriddindan 5,000 va Samiulloh Eron tarafdan ham 5,000 joizang bor ekan. Bo'sh tormagin Mustafa polvon. Mana maydonlar qo'yilsa, ey filmodorlar, ey o'ltirib olib buni berib qo'ying, ey filmodorlar. Bir payomi tabriki xos Kishvari Dubaydan muhtaram Davlat Murodboy Atoyi va Durmuhammad Boy Atoyi, Abdulmannon Atoyi, Oq Muhammad Atoyi, Azizulloh Nazari va Ibodulloh Nazari shu do'stlar Muhibullajonning to'yini tuz yurakdan muborak bo'lsin debdir. Tashakkur Davlat Murodboy Atoyi hamma inilaringiz, og'alaringiz bilan sizdan. Mustafa polvon joni muqobilasida g'olib bo'lsa, Nodir aka tarafdan ham 2000 afg'oni joizasi bor ekan. Najibulloh Bayat Go'kumbaz tarafdan ham 1000 afg'oni bir chapan qadrdan keltir. Tashakkur Najibulloh Bayat Go'kumbaz, o'g'illaring to'ydan qaytsin davom. Albatta bir payomi tabriki yana Dubaydan Abdulkabir Atoyi va Husaynjon Atoyi ham Muhibullajonning to'yini to'y suratdan muboraklabdir. Tashakkur bular bilan. Suhbat polvonga talabon bo'lsang, bo'yini ko'rsat. Aziz polvon jo'ra bo'ldi. Bu da ajoyib, bu boshqa bir suhbat. Ikki suhbat bor ekan. Olib o'tiray. Umidullohmi? Umidulloh bilan Rizo polvon jo'ra bo'ldi. Bir eksterna mashinalardan. Albatta bir payomi tabrik yana Dubaydan Don Muhammad Din Muhammad tarafdan doisini o'g'lim Iblajonning to'yida to'y suratdan muborak o'tdi. Ilohi amin. Xudo bersin aziz palvonlar. Abdulkabir Atayi va Husayn Atayi ham Iblajonning to'yini Dubaydan turib muboraklabdir. Tashakkur bu do'stlardan. Shamrat Rais go'daklarga qo'mondading. Gul maylissiz, chirog'i majlissiz. O'ltirib oldi jeli, o'ltirib oldi. Pilmardonlar o'ltirib oldi, mardim ko'rdim. Mardim sayilni qilsin. Chekchak gulkatman ko'chalar. Chekchak gulkatman. Aziz palvon jani muqobisida g'olib bo'lib, Rahmon palvonning o'g'li Aziz palvon mustahiq joiza tanildi. Aylan Azizjon, Aziz palvonning peruzligi, otasi Rahmon palvon va doisi G'ulam Haydar Shoy og'amiz ham tez yurakdan muborak bo'lsin. Aylan Aziz palvon. Ey qavmlarni qutqarsin. Yasha Aziz polvon, baranday maydon Aziz polvonday tayla tayla Aziz polvonday. Yasha Aziz polvon, haylan Aziz polvon. Maşallah. Mana Lala Rais og'amiz ham bor ekan ishlarda. Lala Rais og'amizning beli ham isha bog'liq qavmlar xizmatına. Hacı Sahib Fayzullah Rais og'amizning qaptalida. Bular Pirvazining obro'ylari. Hammangizga ko'rkazan dunyo. Lal Muhammad Rais, Fayzullah Hacı Rais og'amiz, siz mana bu yoqdan kelinmishin yashulanganlar. Siz ma'lum Lala Rais, Hacı Fayzullah Rais joyga o'tkazib berdi. Bu yoqdan kelinglar. Oho. Albatta Muhimmullajoning doisining o'g'li Amerikadan Umidullajon Shoyi va Shoyibjon Shoyi bular tuz yurakdan Muhimmullajoning arusi to'yini muboraklabdir. Tashakkur doibachalardan. Va hamchidan Jahongir Shoyi doibachasi ham muboraklabdir. Yasha Muhimmullajon Shodamat, nerasan? Ha, puchib sho'rotisan sayli muxtorim. Ko'zadan chiqqan yo'qmisiz? Yasha Khalifa Ayaz Barat Mistari, rais shirkati Super Folat Motorcycle. Beli bog'li tiridan qimmatda. Albatta kishvar Turkiyada Hakim og'aning o'g'illari Nur Muhammad Bayat, Abdulkabir Bayat tarafdan payomi tabrika Muhimmullajoning arusi to'yini tez suratdan muboraklabdir. Tashakkur Abdulkabirjon va Nur Muhammadjon Bayat kengizlar. Turgan markaz Javzon qariyb bir desa bo'ladi. Yasha Aziz Palvon. Qo'yin sotilgan bo'ldi mashallah. Ayla Rahmon Palvoni muborak bo'lsin. Yasha. Keyinga qara, Rustam polvon, ey, Rustam, Rustam. Aziz va hurmatli palvonlar, tomoshachilar. Ertiricha ko'rish va birodarona katta kichik so'ngroq bo'lishib, do'stona va birodarona ko'rishadilar palvonlar. Mana bu yoqtilg'an ko'ryapsizlar, qarang'ini yoqda deb turgan o'zimizdan iftixorimiz Annamurod og'a. Tiliskar mana shu raqam to'ylarimizda shundan yoqtillar barqlar kerak bo'lsa sizlar xizmatimizda. Annamurod Tiliskar xizmatkori umuman shahrvandlar mana shunday barqlar va keballar bilan. Yasha Mustafa Qaramon, Xalfa polvon o'g'liday tayla taylada Xalfa polvon o'g'liday taylada. Bandi bag'al. 500 afg'onisi bor. To'g'ri kurash. Yasha Mustafa Mustafa Qaramon. Albatta bir payomi tabriki muhtaram Lolmuhammad raisning mehmonlari Qari Naqib Sarraf va Sabur Sarraf Turkiya Akram Najjar Lolmuhammad raisning o'zi va Haji Sahib Fayzullah rais. Bular ham Muhibbullajonim to'yini tun uzun familiyalar muboraklabdir. Tashakkur Lal Muhammad rais va mehmonlarimiz sizlardan. Yashang Lala rais. Ana shuni zayrag'am meylisin guli o'zini shundan anda senda qaramasa, qaraylar babam hap uchib o'tiribsan. Albatta kishvar Germaniya va Almandan Hacı Sayib Abdülşükür Recep'i Muhibbullajonning arası to'yida tuz yurakdan uzun familiyalarına muboraklabdir. Teşekkür Hacı Şükür Recep'i kishvar Almandan. Fazil Mujohid tabaqa bola bardoshdak. To'g'ri, tabag'i Fazil Mujohid ko'tarib ekan. Talaban bo'lsang, ko'rgiz Fazil Mujohid palavani. To'g'ri. Yaqa 500 afg'onisi bor mana shu tabaqqa. Halol yiqitdi. 500 afg'onisi bor, yaqa ekan bu taboq. Halol yiqitdi, Isroil qolib Bristolga borib pul bo'yicha yerda pul dollar. Hoş geldiniz aziz dostlar. Hemmalaringiz ko'p hoş geldinglar. Choychi, suvchi. Qaraylik. Mehmonlar choydan suvdan hazır bor. Yar Muhammad Atoyi, Xayr Muhammad Atoyi. Muhibbullajonning akalari ham ertiricha hali jirjiraklari ertaga palvonlar aytib azon aytcha birodarona ko'rish xizmatda bizlarda. Shivirg'anda bir do'stlar. Fazil Mujohidga talabim bo'lsang bo'yini ko'rsat. Bo'lmasa bandi bag'al, bo'lmasa borg'isi berilakan. Fazil Mujohid palavon inzibot muhtaram qo'mondon sahib Jahongir Boburiy معاون صاحب مدیریت شهری ولایت جوزجان مستحق جایزه شناخته شد. از همین جمع جوش یک طلبان پیدا شد. قهرمانی فضل مجاهد پهلوان و قماندان عزیزشان جهانگیر قماندان بابری تبریک میگیم. 500 افغانستان to'g'ri yaqa kim bu? Nasir Palvon Saripol taboqni ko'tardi. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat. Yaqa ekan albatta. 1000 afg'on ekan joizasi ham. Yashang Mo'lmamad ag'a, yoshligimiz. Hamisha xizmatkor qavm, umringiz uzoq bo'lsin. Nasir Palvoni Sarpulga Mirvays Palvoni Javzjoni ishora bo'ldi. Beshak Mirvays Palvon. Jora bo'ldi Nasir. Yasha Axtar rais, Shamrat rais. Bu raislar xizmatda beli bog'li raislardan. G'ulomaydar Shayi ag'amiz sarbilan bo'ling. Mana yeganingizning to'yini gul gulzor etdingiz mashallah. Ag'alaringizga Panjimrad Shayi va G'ulom Sarvar Shayi, Ismoil Qariyador Shayi va Alhajan Namrad Shayi, G'ulom Saxiy Shayi ag'a hammalaringizga muborak bo'lsin. Xo'p, mana yana 4 taboq qo'yilgan ekan. 1000 afg'on, 1000 afg'on ekan. To'ravi ham albatta az tarafi Davlat Murodboy Atoyi Dubay, ikkilamchisi ham Durmuhammad Atoyi Dubay 1000 afg'oni, uchlamchisi ham Shomurod rais Atoyi tarafdan 1000 afg'oni, to'rtlamchisi ham Abdulmannon Atoyi va Muhammad Atoyi tarafdan 1000 afg'oni. 4 taboq qo'yilgan ekan palavonlar. 4 dinog'asi qo'ygan Mo'yvulajonning kokobachalari Gullaning Gulnabiy Atoyi. Hamisha uyingiz shundan to'yxona bo'lsin. To'ying muborak bo'lsin Muhibulloy Atoyi. Beg'am o'tiran joydan qimirlamaydi. Yashasin javonay qari Termiziy. Hamisha gul gulzar bo'linglar, jumla raislaringiz bilan. Hamisha mana shunday ma'rakalarga gullanib o'tirsinlar. Yoshlarimiz sizlarga ulgu iftixor. Ilohi amin. Xudo bir bersin bir tanga ziyodroq. Nasir paloni Saripul, Mirvais paloni Javzon. Yashasin Lala rais ag'amiz. Lala raisi qaysi chingda qo'ysam ham qovun toymasa chingi ma'lum. Sir bilan bo'ling. Haji Fayzulla rais kengizam. Gördün? Assalomu alaykum aziz do'stlar, hammalarga ko'pdan ko'p xush keldinglar. Bu Koreya nemasi do'stlar, Shibarg'an Koreyasida Shibarg'anda do'stlar. Shari Shibarg'an do'stlar Koreya nemazikda. Do'stlar Teşekkür yaşlılarımıza. Chakchak kulgi bo'lmasin. Bir tashakkurlik bildiramiz Lala rais ag'amizdan bizlarga tashviq etib. 1000 afg'oniyda Nosir Palavani Saripul joni muqobilasiga g'olib bo'lib mustaqil joiza tanildi. Davlat Biroda to'y tarafdan mana 1000 afg'oniy joizasi berildi. Bering mehmon bir chapan ham bering. Yashasin Yar Muhammad Atayi, Gulnabiy Atayi ag'amizning inisi, Muhibullajonim kakasi. Tani qurshin qo'ylangan bo'ldim joyingda. 1000 afg'oni bir chanoq. Aqo'mada Atayi tarafdan ekan, Shamrat rais Atayining inisi, yanqisi og'asi tarafdan, bunisi tarafdan. Kim? Dilla polvonni kimdi jo'rasi? Suhbatulloh bilan Dilla polvon jo'ra bo'ldi. Albatta Javid polvon shoyi yangrab, jani muqabisi g'olib bo'lib, albatta Panjimurad shoyi va G'ulom Sarvar shoyi ag'a Safiullahi Atayi va Zabiullahi Atayi Axtar qaryada rais tarafdan Javid polvona $100 joiza berildi. Sog' bo'l Javid polvon qahramon. Ibrahimjon Shayi tarafdan ham Javid polvona $100 amerikaiy joiza berildi. Yiqitdi Javid polvon yana. Yashasin. Berbar qilmanglar. Bemasil odamlar maydonni berbar etmang. Mana 1000 afg'onisi bor. Bu tomondan. Albatta az tarafi Dur Muhammad Ata ekan bu. Qori Hikmat Palavon ko'tardi. Joizasi Dur Muhammad Atoyi Arbobi Dubay tarafdan beriladi. Shomurod raisning og'asi. Albatta shu tomoqlarning birtasini Juma Palavon Ulusvali Ko'ystonat ko'targan, olgan ekan. Juma Palavoni Jirg'on, Palavon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Yasha Javid Palavon, mana bizlar ham bir tashviq qilish uchun. Albatta G'ulom Sarvar Shoyi ag'amizning birodarxonasi Hamid aka tarafdan Aziz Palavona 1000 afg'oni puxta joiza berildi. Tabrik bo'lsin Aziz Palavon, joizai Hamid aka sana. Rahman Palavoning o'g'li Aziz Palavona Hamid akadan 1000 afg'oni joiza keldi. Yashang Rahman Palvon. Aziz Palvon deyildi, shtaz o'tkidan birog'imdan. Qorikmat Palavonga talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Bo'lmasa borg'isi beriladi. Mana shu javon Qorikmat Palavon. Talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Qorikmat Palavonga talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Juma Palavoni Jirg'onga ham talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Juma Palavon viloyati Saripul. Tabaqni ko'targan talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat, bo'lmasa borg'isi beriladi. Mashalloh pahlavonlar, tashakkur sizlarga. Ajab kurash qilyaptinglar. Mana shunday guli gulzor birodarona kurash qilinglar. Tok hamma xushlar bo'lsin, o'g'lini to'yiga, inog'asini to'yiga kurash qilsa, sizlarni da'vat qilsa. Bo'lmasa keyin hamisha janjal bo'lsa, bizlar to'ylarni mashvarasiga bor. Va kurashga janjal bo'ladi, kansal. Kurashga janjal bo'ladi, kansal. Kurash janjal uchun emasmi? Kurash bir musobaqa, ham sunnat, ham savob. Polvon jangu janjal uchun tuzalgan yo'q-ku. Polvon bo'lmoq gap oson emas. Tilla polvonni jo'rasi Suhbat polvon. Iloyim Xudo bersin bir tanga ziyodroq. Qorikmat polvon Rais Akbarni polvoni tamoqda olgan. Talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat, bo'lmasa marosim beriladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu kurash do'stlar Shibirg'anda do'stlar, Shibirg'anda. Akamoy maydon xabardorlik qildi. Yo'llanqa. Bo'lmasa Axtar rais qaryada. Bichoq tushadilar. Siz otingiz kim? Abdullakim Hayot. Ertangacha kurash qilinglar. Yashayaptilarmi hayot unda pas sotasi bo'ladi yashayaptilarmi hayot. Faysalni nima arsadi? Olib borilishini inog'aya olishinglar olib boring. Qorikmat polvon Juma polvon viloyati Sarpil kabi qaboq olgan. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat. Mana shu o'ltirgan birtasi Qorikmat polvon, birtasi Juma polvon Saripul. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat. O'ltirib ollar, o'ltirib ollar pulimardonlar. Polvonlar ertangacha kurash qilinglar. Uy Bulojonning ko'kalari. Mana birtasi Yormuhammad Atoyi, birtasi Xayrmuhammad Atoyi. Ikkovi ham aytadi ertangacha kurash qilinglar, taboqni davomi bor, dollar ham bor. Shomurod rais Atoyi ham mana kiyovni oldi ham. Bilmadim nima saqladi. Yashayaptilarmi hayotni zinda pas sotasi bo'ladi Abdullakim hayot. Pulimardonlik qilyaptilarmi hayotda pulimardonlik qildi bu xudo. Qorikmat polvon Juma polvon viloyati Sarpil kabi taboq ko'targan. Talaba bo'lsang bo'yini ko'rsat, mana shu to'xtagan javonlar. Bo'lmasa borg'isi beriladi. Qalib polvonni jiyani tilla polvon baranday maydon bo'ldi. Ey hoji aka, hoji aka. Yagona polvon, tilla polvon bo'ladi. Ha, kurashdagi kurash Abdullakim Hayot. Keladi. O'ynasang tilla polvonni aytayapti, tilla polvonni. Raisimni o'g'li tilla polvonni aytayapti. Qalib polvonni jiyani tilla polvonni aytayapti. یک پیام تبریکی خاص از طرف محترم جهانزیب بابری و جهانگیر قماندان بابری. جشن عروسی شادمان محمد جان از صمیم قلب بر اعضای فامیل برادران و دوستایشان تبریکات گفتند. تشکر از محترم جهانگیر قماندان بابری و جهانزیب بابری با جمله پرسنلشان. Bir پیام تبریکی Arabiston Saudiyaga yashaydigan do'stimiz Hoji Abdulla Rajabiy Muhibullajon Atoyni arusi to'ylarini muborakbod aytibdilar. Tashakkur Hoji Abdulla Rajabiy Saudiyadan. Naql sarrobi asalovat san'atkor 100 dolar baxshi kel yashang naql sarrobi asalovat. Bo'la bo'lsar. 100 dolar baxshi berdilar menga. Qo'llari og'rimasin naql sarrobi asalovatni. Juma. Bobori kurash qiling, bu ertagacha topilmaydi. Kurash qiling. Haji Muhammad Bayat viloyati Kabil poytaxti Afg'onistondan turib Muhibullajonning arusi to'yini tabriklab turib Haji Muhammad Bayat Haji Rahim og'aning o'g'li albatta. Muhibullajonning to'ylarini muboraklabdir. Tashakkur Haji Muhammad Bayatdan. Nomi Xudo Muhibullajon Atoyi gul gulzar bo'ldi to'yi. Ey, bu Albatta Hikmat Palavon ajorat Abulman mustahiq joiza tanilib, chapanini muhtaram Lala raisi taylab, Lala rais tarafdan 50 dollar Afrika Hikmat Palavona joiza berildi. Sabir Palvoni Bayot Termiziyga Amir Muhammad Palvon viloyati saraful jora bo'ldi. 500 afg'on ekan torg'isi. Bo'lma Lala rais, Haji Fayzulla rais. Palvonlar hamisha varzishkorlar tashviq edib, burun sponsor ag'alar sizlar. Tashakkur sizlarga. Haji Fayzulla rais, Lala rais qavmi iftixori sizlar. Dili gurda kerak, yuraklaringiz katta voqea. Hayotni tuxonga 100 dollar baxsh berdi. Rafalari 100 dollar baxsh berdi. Teşekkür. Mana bu rafalari. Ofarin ey nomi Xudo chirog'on bo'ldi, qo'ylar 2 so'm qo'ylar. Tashakkur Lala rais, Haji Fayzulla rais. Hamisha bizlarni tashviq edib bo'ldi. Teşekkür. Doktor Hayot, Hayot, doktor Hayot yashang, doktor Hayot. Hamdevorlaringiz qo'llab tayladi. Teşekkür. Teşekkür. Sadr Palavon maydonga tuzalib keldi. Jo'rasi viloyati sarafidan olib keldi. Amir Muhammad Palavon sarafi. Ilohiy amin, Xudo bersin zafara. یک پیام تبریکی خاص از جانب محترم Akayım. حکمت الله قماندان مجاهد قماندان سرحدات بندر آقنه جشن عروسی محب الله جان عطایی را از صمیم قلب بر اعضای فامیلشان بر برادرها و دوستایشان که شما هستید در این محفلش حضور داریم تبریکات گفته تشکر میکنیم از جناب محترم حکمت الله قماندان مجاهد قماندان سرحدات بندر آقنه. جهان سپاس جناب مجاهد صاحب، افتخار ماستید. Xasta, xasta yashay, xasta. Palvonlar ortigacha ko'rashib turinglar. Zoir ag'am bilan qariyalar davomini hamma qavmlar bilan O'lmamad ag'am, Ajizayn ag'am xizmatlarimizda. Pul bexi konteyner bas ertiradan. Qishloq Qirmazi Javzijon. Nimadan kabridaydir. Men aytayman. Bundaydir. Yo'q, men aytolmayman. Aytolmayman. Qirmaziga yo'q, men aytolmayman. Uzra bilib ketaman. Yaşasın Zoir ag'am inisi Sayfullaboy Bayat ag'amiz ishora berib qo'ya Sahibayat mana menim Boburdan 150 soni yulu mashallah gunda rabtamatda bizlar qavmi xizmatida deyam. Ha, Sayf ag'amni yan ko'rdim. Sabr polvonning jo'rasidan kelinglar. Maydondan chakchak shavqin qilmanglar polvonlar. Polvonlar iftixorimiz, ikkavi ham og'amiz. Yaxshi ko'rasizlar, kissaga langar keltirib tashviq qilib, polvon qo'shmasin ham sizlar tomoshachilar. Qanday o'mirsan bo'lsin? Quruq chakchak chakchak nima ma'nosi bor? Bir jahon tashakkur Sayfullaboy Bayat Zahir ag'amning tarafdan bizlara tashviqiy joizalar kelgan. Muborak bo'lsin palvon. Sadr palvonning jo'rasidan kelinglar. Tayyor bo'lsa. Yo'q, sho'ra bordik, sho'ra bordik, ikimiz bo'lib Mana katta tovoq bo'lar tutgan tutmagan polvonlar. 50 dollar. 50 dollar Panjimurod Shoyi, 50 dollar G'ulom Aydar Shoyi va Sarvar og'a Shoyi tarafdan tutgan tutmagan bo'lgan 50 dollar. Bir chopani ham bor ekan. Mana qori mavlud palavon ko'tardi, palavon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Mana ikkinchisi ham 50 dollar. Albatta G'ulom Aydar Shoyi akamiz tarafdan. Zulmay palvon ikkilamchini ko'tardi, Bobur palvon viloyati Saripul jo'ra bo'ldi. Seviyam 2000 afg'oniy puxta. Yormomad Atoyi tarafdan bir chapani ham bor. Qori Mavlud palvonga Juma palvon jo'ra bo'ldi. Ushlamchi 2000 afg'oni bir chapan. Ajmal palvon ko'tardi. Shibirg'anda Bir ming afg'onisi bor ekan. Xudoynazar palvon ko'tardi. Albatta mana bu katta kichik avval oxir uch tomoqni joizasi 50 dollar. Albatta az taraf Panjimurod Shoyi, ikkilamchisi Haydar og'a Shoyi, uchlamchisi ham Sarvar og'a Shoyi tarafdan ekan. To'rtlamchisi ham Yormamad Atoyi Mevlajon kokosi tarafdan 2000 afg'oniy u bir chapani bor ekan. Polvonlar jo'ra bo'lsa olib kelaveringlar. Yashay Jovud Qaramon, yashay Jovud Qaramon o'g'liydi, oldin Jovud polvon. Jovud polvon Qaramon. Ajmal palvonga talabon bo'lsang bo'yini ko'rsat. Maydonda jo'ra qilmanglar, katta polvonlar kutyapti. Xohish sizdan polvon aka. Bobur palvonni Zulmay palvon bilan Bobur palvon jo'ra bo'ldi. Jon jon o'zim bir jon. Bay bay. Hadi. Odamoy bemasil maydonni qo'yinglar. Akamoy maydon, har akam maydondagi polvonni ko'rashadi. O'sha xabardorlik qilib boshqalaringiz maydonni berib qilinglar. Kameramanlar sizlardan xohish aynan maydonni qo'yinglar. Kameramanlar nomlar 30 taki bu. Payomi tabriki Mama Rasul ag'aning o'g'li Bismillah Hayot tarafdan. Albatta kishvar Eronda Muhibullah ataning arasi to'yini tuz suratda muboraklab turib bizlar ham tashviqiy joizalar yo'llab tashakkur. Mashallah Sadr Palavani bayan. Sadr Pahlavoni Bayat jani muqobilasida g'olib bo'lib mustahiq joiza tanildi. Daisi Axtar Qaryadar rais tarafdan 50 dollar amerikaiy Sadr Pahlavona to'pa berildi. Aylan Sadr Pahlavonidan. Qarmabul polvon bilan Juma polvon qizlarga musobaqa keldilar. Sadr polvon chaponini Sadr Pahlavon mustahiq joiza tanilib chaponni muhtaram Lola rais yopib 50 dollar amerikaiy Lola rais tarafdan mustahiq joiza tanildi. Yig'ib Sadr Pahlavon ekan. Yashasin Lol Madrayev, $100 baxt nimaga berdi, yashay Lol Madrayev. Yashay Lol Madrayev. Raqib tarafdan devolar tarafdan $100 menga baxshi keldi. Ya qo'lning aydormasin. Ha, $100 qo'yar, yana chapola menga keldi mana yashay. Mana shunday orom ertangacha kurash qilaylik og'alar. Qaysi to'y bilan otasi kim otasi? Qanaqa bir duo bilan qanaqa? Alloh. Shu tilladimi kim? Mana. Qaysi? Aziz hurmatli tomoshachilar va qahramon pahlavonlar, mehmonlar. Bir tashakkurli xos bildiramiz janobi muhtaram rais sohib Toyir Pahlavon, raisi Federatsiya viloyati Javzjon, Hoji Ag'amon Pahlavon, muavin Federatsiya kurash viloyati Javzjondan. Bular hamisha shundoq pahlavonlarni tashviq qilib, xorij kishvarlarga yo'llab o'tirgan.